Hindistonda yashab o'tgan Hazrati Shoh Vadiyulloh Dehlaviy rahmatullohi alayh Allohga iymon keltirish, uni yagona deb bilishlik, ya'ni tavhidni 4 darajasini aytganlar. Birinchisi Alloh taoloni vojibul vujudda yagona deb bilishlik. Vojibul vujud degani Alloh taolo azaldan bor. Alloh taoloni ibtidosi, boshlanishi yo'q. Va Alloh taolo boqiydir, abadiydir. Alloh taoloni intihosi, tugashi yo'q degani. Mana shu vojibul vujudda azaldan bor bo'lish va abadiy bo'lishlikda Alloh taoloni yagona deb bilishlik tavhid aqidasi bo'ladi. Alloh taolodan boshqa hamma narsalar mumkin bo'lgan narsalar hisoblanadi. Ularni avvali va oxiri bor, ya'ni ibtidosi va intihosi bor yoki ibtidosi bor, intihosi yo'q. Bu nima degani? Masalan, jonivorlar. Jonivorlarni Alloh taolo avval yaratdi, keyin ular yo'q bo'lib tuproqqa ketadi. Avval yaratilishi bor va so'ngi yo'q bo'lib ketishi ham bor. Yana boshqasi bor. Ibtidosi bor. Alloh taolo ularni avval yaratadi. Lekin intihosi yo'q. Ular endi tugamaydi. Bu ahli jannat va ahli do'zaxlar. Alloh taolo ularni avval boshda yaratdi. Jannat ahli jannatga kirgandan keyin, do'zax ahli do'zaxga kirgandan keyin ularning intihosi bo'lmaydi. Lekin avval boshda ularni yaratilish avvali bor. Ana shuning uchun tavhidni birinchi darajasi banda Alloh taoloni vojibul vujudda azaldan bor va abadiy bor deb e'tiqod qilishidir dedilar. Ikkinchi darajasi tavhidni taxliq, ya'ni yaratishlikda Alloh taolo yagona bo'lishligi. Alloh taolo har bir narsani yaratishga qodir zotdir. Allohdan boshqalar nimani ixtiro qilayotgan bo'lsa, uni kasb deydi, yaratish demaydi. Butun dunyo birlashib tarkibida tuproqni sifatlari topilgan zarracha bir tuproqni ham yarata olmaydi. Balki ana shu Alloh yaratib qo'ygan tuproqdan boshqa narsalarni kasb qilishi mumkin. Tavhidni ikkinchi, Allohni yagona deb e'tiqod qilishni ikkinchi darajasi mana shu. Yaratishlikda Alloh taoloni yagona deb bilishlik dedilar. Uchinchisi tadbir. Osmonu yerlar barcha mahluqotlarni tadbiri tasarrufida Alloh taoloni yagona deb bilishlik. Butun koinotni boshqarish, butun koinotni tasarruf qilish yagona Alloh taoloni ishidir. Bunda hech kim unga teng shirik bo'lmaydi. To'rtinchisi tavhidni to'rtinchi darajasi la ma'buda illalloh. Allohdan o'zga ibodatga haqdor biror zot yo'q deb e'tiqod qilishdir. Xoh ibodat qavli bo'lsin, so'zga oid ibodat bo'lsin, fi'li bo'lsin, amalga oid ibodat bo'lsin, qalbiy bo'lsin, qalbga oid ibodat bo'lsin, yoki bo'lmasa badaniy bo'lsin, yoki bo'lmasa moliyaviy bo'lsin. Ibodatni har turdagi qismini faqat Alloh taologagina qilinishi kerak deb e'tiqod qilish. Alloh taolodan o'zgaga mutlaqo ibodat qilishlik joiz emas.